Allohni eslaydigan inson namoz vaqti yaqinlashgan sari halovati yo'qoladi, to'g'rimi? Qayerda bo'lmasin halovat yo'qoladi-da. U to'ydami, bir majlisdami, bir katta lavozim insonning majlisida o'tiribdimi, yo bir savdodami, ishlab chiqarishdami, qay halovat yo'qoladi. Soatiga qaraveradi, necha bo'ldi? Voy, peshin bo'lib qoldi. Peshinni qayerda o'qisam ekan? Shu yerda o'qisam ekan, masjidga borib kelsam. O'qiyapti-yu, shuni qilyapti-ku, to'g'rimi? Ish qolib ketayotgani yo'q, boshqasi qolib ketdi, qilyapti shuni ham. Nega havas qilmaymiz? Nega duo qilmaymiz? Shunga nasib qilgan ibodatni menga ham nasib qilgin. Voy do'stim, Xudoga shukr, sen namozxon bo'lib yo'lingni topib olding, Xudo xudoy. Do'stimki, meni ham bitta duo qil. Sen borayotgan masjidga Xudo meni ham borg'isin. Sen o'qiyotgan namozni Xudo menga ham o'qitsin. Do'stim, dur, duo qil. Qilish yaqdi, kulamiz. Mulla bo'lib qoldingmi? Kecha qilib yurgan ishlaringni qara. Sen o'zing kim bo'larding? O'qigan namozing nima bo'larding?